Bazı bir adamlar yıllab öz muammolarını hal qila olishmaydi. Bazı bir mijozlar yıllab mutaxassislarga borishadi, psixologlarga borishadi, lekin muammolarini hal qila olishmaydi. Bunun sababi ko'pincha mijoz muammosini hal qilgisi kelmaydi. Ba'zan o'ziga aytmagan ham holda o'zidan ham bekitadi bunu. Ya'ni aslida muammoni hal qilishni xohlamasligini o'zi ham bilmaydi. O'zidan ham bekitadi. Bunu qanday bilsak bo'ladi? Mijozga masalani yechimini ko'rsatib bersangiz, o'shani bajarmaydi. Masalan, siz aytasiz, sizning muammoingiz, masalan, onangiz bilan munosabatingizda ekan, shu onangiz bilan munosabatingizni to'g'rilasangiz, mana shu muammoingiz hal bo'ladi, desangiz, mijoz aytadiki, yo'q, men onam bilan munosabatimni to'g'rilolmayman, chunki onam bemehr bo'lgan, menga mehr bermagan, shuning natijasida men mehrsiz bo'lib o'sganman va shuning natijasida hozir hayotimda juda ham ko'p qiyinchiliklarga duch kelyapman va hokazo. Ya'ni mana bu ham bitta ko'rinishki, mijoz muammosini hal qilgisi yo'q. Agar hal qilmoqchi bo'lganda edi, haqiqatdan hal qilishni istaganda edi, bitta aytgan gapingizni u so'zsiz bajargan bo'lardi. Bu birinchi toifa mijozlar. Yana shunday toifa mijozlar borki, ular juda ham ko'p savol beradigan mijozlar, ularni savollari 10-chi, 15-chi, 100-chisida bilasizki, bitta savol o'zini har xil formada takrorlab kelayotgan bo'ladi. Bunday mijozlarga aslida sizni javobingiz kerak emas. Ular ichidagi savollardan qutulib olsa bo'ldi. Ularning savollari shu qadar ko'pki, ularning maqsadi savolga javob olish emas. Siz javob berasiz, ular sizni eshitmaydi. Ularning maqsadi shu ichidagi savollardan qutulib olish. Shuning uchun ham bu mijoz ham o'zini o'zi aldaydi, ya'ni menda savol bor, shu savolga javob olishni xohlayman deydi, lekin javob beriladi. Nafaqat mutaxassis tomonidan, umuman hayot har kuni, har soniya uni savollariga javob berib yotibdi, lekin u javobni eshitmaydi. Chunki unga masalani hal qilish kerak emas.